Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Semiz kishilarga nima zarar? Semiz kishi ozmoqchi bo'lsa, zinhor ovqat yeb bo'lib uxlamasligi zarur. Ovqat yeb turib suv ichish ham zarar. Shuningdek, bunday kishi hammomdan chiqqan zahoti ham ovqat yemay, biroz uxlab olsa bo'ladi. Ular kuniga bir marta ovqat, qolgan payt meva sabzavot yeyishi foydaliroqdir. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.